Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar, yaxshimisizlar, omon. Bugun ham sizlarga, xudo xohlasa, eshiklarimizni narxlamasi, qaysi haqida tanishtirib o'tamiz. Bu yerda hozir o'yma variantimiz, bo'rtma variantimiz bor, hammasidan bor. Xudo xohlasa, shuni narx navolarni hammasini bir yandan bir qator ko'rib tanishtirib o'tamiz. Ko'rib boraverasizlar. Yine bularning variantda, yine ko'rib turganlaringizdek 0.8lik laminat matiy variantda, 0.8lik eng qalini, qirilmaydigan material. Nelar ham ichine berili ham, xudo xohlasa, eksport beka karkasini tashalgan двойной beshta ichine ham 3-4 qator yeriladi. Kaponi endi bo'yina qarab 4 qator, 5 qator ketaveradi. Так, bularimiz bo'rtma variantda, yine ko'rib turganlaringizdek, однотонный ishak qo'yibmiz bularni. Shtabkini 4 mush qo'shilib skromniy varianti. Yine однотонный bir ertaga bir kun o'lmaydi-da bu figura. Yine banda ko'rinishi uchun atlash ko'rina qo'yib qo'yibmiz yine. Ko'rib qolamiz. Yani zamoklarni установкада qo'yiladi, zamoklari dim bir ochib turadi. Xudo xohlasa. Bu endi однотонный aytib kraskalar oq kraska qilib qo'yibmiz. Yaxshisidan ertaga bir kun modasi o'lmaydi-da bu narsa. Ko'rganlaringizdek. Banda aynali edi, hali bular aynasini zakaz qilib qo'yibmiz. Shu yil ertaga chiqadi, uni aynasini bosib beramiz. Bu aynali variant, shu aynali bo'ladi. Men ko'rib turganlaringizdek. Xudo xohlasa. Banda esa, banda bu o'yma varianti bu. Shu figura, shu material, shu ne sveti o'yma varianti. O'yma ko'rib turganlaringizdek. Banda bam o'yma variant, bular oltin svet, bular ham 0.8lik laminat shoyi mativiy qirilmaydigan. Yine oltin svet berib ishlangan. Xudo xohlasa. Bular ham aynan, bular ham o'yma, ne, bo'rtma variant. O'yma deyapman. Bo'rtma variantda skoch tortib ishlangan, ya. Xudo xohlasa. Zakundayatib kraskalar ham original turistik kraska. Ertangi rangi o'chiq qolmaydi. Tak, shunda endi bularni hozir narx navosiga keladigan bo'lsak, mana bu yerda hozir bo'rtma variantimiz, ishingdan bo'rtma variant kvadrati 950-900 ming so'mdan ishlab o'tiribmiz. Bo'rtma variant atlash korunasiga pul qo'shiladi, 300-350 ming so'm qo'shiladi. Bo'rtma variantni lekin o'yma variantni qo'shilmaydi. Korobkalar ham 6 va 9lik, 6 va 9lik korobkasi ba'zi ikkala shpont ochilgan, ikkala bo'rtma korona varianti. Ikkala korona bo'ladi, ammo atlash korona oladi. Korobkalarimiz ham 6 va 9lik qalin korobka. Tak, bular ikkala doborka varianti bular. Shu oq eshiklarimiz bir yerga quriladi, ikkala doborka varianti bo'ladi. Doborkali. Xudo xohlasa. Shuning uchun bu yuzi tarafini ham shpont ochib qo'yibmiz. Dobor giziladi bu endi. Ikkala doborka eshik o'rtadan quriladi. Bir video bo'lib turadi-da. Tak, shunda bularning bahosini keladigan bo'lsak, shu aytganimizdan 900-950 ming so'mdan ishlab o'tiribmiz. Atlash koronasi 300-350 ming so'm qo'shiladi. Dastavka ustanovkasi shuni ichida zamokina keladigan bo'lsak, zamok 150 ming so'mlik zamok qo'yiladi. Shuning ichida 150 ming so'mlik. Yo'q, bundan narsa 200-250 ming so'mlik zamoklardan kerak desangiz, ana 150 ming so'm minus etiladi. Xudo xohlasa. Yana bularning bahosi, bo'rtlarning bahosi shunda 900-950 ming so'mdan ishlaymiz. Ne oladigan bo'lsa, doborka bo'ladigan bo'lsa, doborkasi plus 600 ming so'm. Bir eshikniki plus 600 ming so'm qo'shiladi. Keyin emindan inamda o'yma variantimiz bor. O'yma variantimiz esa shtukana 1 500 000 so'mdan. Bularni atlash koronasi bor, shuning ichida zamoki bor. Hammasi shuning ichida. 0.8lik eng yaxshisi, eng hamma uchun full deydi-ku. Shunda ishlasa 1 500 000 so'm olib borib o'rnatib, dastavka etib, ochib paklab berib kelamiz. Hamma joyi bilan. Lekin buni bam. Добор bo'lsa, u плюс 600 ming so'm. Hozir 1 million 500 da shu yuzi добор, доборка sizdan 1 million 500. Xudo xohlasa. Bu esa yarim eshigimiz. Bular 2 million 100 ming so'm. Hammachi o'yma varianti yarim eshigimiz. Buni ham kelishiladi. Yeri bor, xudo xohlasa aloqa chiqsangiz kelishtirib, qo'ldan kelgancha ishlab beramiz. Bu цвет ini neyini farqi yo'q. Eng nasi shu eng qalinidan bo'ladi. 0.8lik eng hamma originalidan uriladi xudo xohlasa. Shu bahoda. Xohlasa buni oltin цвет, xohlasa buni shoyi, матовый ketaveradi. U цвет ini, naqshini unda o'yma variantda pul o'ynamaydi. Bir variantdan pul o'ynamaydi. Naqshida o'ynashi mumkin, bitta ozgina, bir 50 ming so'm kvadratini. А так uni pul o'ynamaydi. Ko'p лишний pul. Ana shunday. Bo'rtma variantimiz kvadratini yuriydi, o'yma variantimiz esa штук ini yuriydi. Ana shunday. Qulaplarini как положено to'rtdan urilgan qulaplari shu uzuna tushadigan qulaplardan замок i ana shuni ichida dedik. Bu замок установка da qo'yiladi. Mana shunday. Xudo xohlasa ko'rib boraverasizlar. Nechiklarda kerak bo'lsa figurada naqshi hammasidan bor, aloqa chiqsangizlar kimni shuni xonadonini eshiklar kerak bo'lsa bemalol qo'ldan kelgancha ishlab beraveramiz. Ko'rib kuzatib boraverasizlar. Yana qolgan bir savol javoblar bo'lsa telefonda narsangizlar bo'ladi. Kamish kumish bo'ladigan bo'lsa. Hammaga omad. Kanalga like bosib netib qo'ysangizlar ko'rib boraverasizlar. Qarshi chiqqanlik установка jarayonlarini ham ko'rsatib shu video davomida shu kanalimda video etib qo'yib boraveramiz. Ko'rib qiziqib o'zingiz baho berib agar ma'qul topsangizlar заказ beraverasizlar. Bo'ladi, hammaga omad.